Bizdan olinglar demaymiz. Misol uchun, Toshkentda, deylik, 100 ga yaqin mana shunaqangi shopping do'konlar bo'layotgan bo'lsa, любой ga kirib so'rab surishtiringlar, eng arzoni bizda, 100% javob beraman. Qaranglar, mana, Xitoyda ishlab chiqarilgan, e'tibor beringlar, mana, narxi 79 mingdan. Qoyilmisizlar? Ichlari ham kenggina, ko'rishinglar mumkin, 79 000 so'mdan. И ichida mana bunaqangi ремешок lari ham chiqadi. Ho'p, buni расцветка lari bor. Mana shu qatorda ko'rib turgan barcha oyoq sumkalar, qaranglar, mana, bularimiz ham 79 mingdan, bularimiz ham 79 mingdan. Bu qatorimizdagi hammasi, bu qatorimizdagi hammasi и mana bu qatordagi hammasi, mana, 79 mingdan. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring: 79 mingga narxiga arziydimi, arzimaydimi? Ichlari kenggina, har bittasini ichidan ремешок lari chiqadi. Xitoyda mahsuloti. Videoga layk bosinglar, obuna bo'linglar va tugamas mega aksiyalarimizdan foydalanib qoling. Ranglarini ham qaranglar, такой trenddagi расцветка lar. Hop. Брак mirak emas, hammasi yangi sumkalar. Videoga layk bosish kerak, obuna bo'lish kerak va aksiyamizdan foydalanib qolish.